Ya assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Aka sog'lik salomatlikda yaxshimisiz? Rahmat, sizga yaxshimi? Rahmat. Charchamasizmi? Sog'likda yaxshimisiz, salomatlikda. Asosiy bugun bitta yangi video qilaylik, rahmat. Gap so'z bo'lishi mumkin emas, aka. Xudo xolasa bugun bitta yangi video qilishga harakat qilamiz. Kimga qanaqa savollari bo'lsa, bemalol video orqali javob olishi mumkin. Uyda o'tirgan holatda yangi mashtalarimiz kelgan. Birma-bir ko'rsatib beramiz. Hammasini tushuntirib berishga harakat qilamiz. Bizani kuzatayotganlarni hammasiga rahmat deb qolamiz. Yangi mashin kelgan-a? Ha. Shunda bitta salon mashq qilib, obunachilarimiz bo'lishi mumkin emas aka. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana har doimgidek Bekjon o'z kanal admin bo'ldi. A'zo bo'lanchilar, biz yana hafta kirtga keldik. Har doimgidek mana Mago kompaniyasining oldiga keldik. Mana hamma mashinalarimiz bor. Hozir birma-bir avzor chiqaramiz. Bitta salon mashqimizdan. Avvalambor assalomu alaykum barcha bizni kuzatadigan aziz muxlislar, azizlar. Biz sizlarga qo'ldan kelgancha mana video qilishga harakat qilyapmiz. Videolarni qilamiz. Birma-bir ko'ringlar, videoni o'tkazmasdan boshdan oxirigacha ko'ringlar. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, bemalol shu video orqali savollaringizga javob olasizlar degan umidda biz. Shunday, kanalga obuna bo'lmaganlar, kanalga obuna bo'lib, patadan like tugmachasini bosib qo'ysangiz, unutmangizlar. Mehnatimiz har doimgidek qadrlaysizga umiddamiz. Biz sizlar uchun hamisha xizmat qilishga charchamaymiz. Hozir 10% aksiya hali ham davom etyapti. 10% lik aksiyamiz hali ham davom etyapti. Undan oldin men bitta o'zimizning kompaniyamiz haqida ma'lumot berib o'tay, manzilda ham tushuntirib o'tamiz birma-bir. Bizani kuzatayotganlar hammasi biladi, biz Mogoland kompaniyasi biz. Mogoland kompaniyasida kimda kim Mogoland kompaniyasini kuzatayotgan bo'lsa, hammasi biladi, biz mashinalarni chiroyli qilib chiqarib beramiz. Boshlanish to'lovini to'lab, mashinani bemalol xarid qilib olib ketish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Biz eng tez rasmiylashtirib berayotgan kompaniyasi ham bo'ladi bizani. Buni bizani kuzatayotgan hamma biladi. Bizada 10, 20, 30% bilan chiqadigan mashinalarimiz bor. Misol 80 milliongacha bo'lsa, eng kami 10% bilan chiqarib berayotgan chiqarib beramiz. Shunaqa aksiyamiz bor. Ya'ni 80 million so'm bo'lsa, mashinaning narxi 8 million so'm to'lab, mashinani xarid qilib olib chiqib ketadilar. 8 million berib, mashinani chiqarib ketsa bo'ladi. Ha, 80 milliondan 100 milliongacha bo'lgan mashinani eng kami 20% to'lov qilib olib ketsalar bo'ladi. Misol uchun, Ravna 100 million bo'lsa mashina, 20 million so'm to'lov qilib, mashinani xarid qilib olib chiqib ketsalar bo'ladi. Undan tashqari 100 milliondan o'tsa 30%lik bo'ladi. Ya'ni 30% to'lov qilganlarning hisobiga bizda yana bitta yangiligimiz bor, katta yangiligimiz. Ko'pchilik birodarlarimiz talablarga binoan bu yangilik joriy qilganmiz. Penasiz nasiya savdo aksiyasi bo'ladi. Ya'ni 30% birdaniga to'lov qilganlarning hisobiga oylik to'lovda qanchadir muddat kechiksa, pena tug'may turadi. Buni bizni kuzatayotganlar hammasi biladi. Bizni kuzatishda yangi bo'lganlar uchun aytib o'tyapmiz bularni. Birma-bir o'z mashinalarni tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Bekjon aka, sizning kanalingizga kim obuna bo'lgan bo'lsa rahmat deb qolamiz. Mani o'zimning kanalimga kim obuna bo'lgan bo'lsa rahmat deb qolamiz. Qo'ldan kelgancha bir boshdan boshlab bitta manzil tushuntiring. O'tamiz. Keyin boshlaymiz. Manzilga o'tadigan bo'lsak, Samarqand shahrida o'zi Atlas bitta Atlas savdo majmuasi bor, mana ko'rsatib o'tasizlar. Atlas savdo majmuasining ro'parasida bizning manzil joylashgan Mogoland kompaniyasi bo'lamiz. Mana bemalol ko'rsatib o'tishlari mumkin. O'zi mashinalarimiz ana mana polni terib qo'yganmiz aka. Shunday. Hamma mana bannerlarni yopishtirib qo'yganmiz, reklamalarni qilib qo'yganmiz. Bemalol keladilar, o'zlariga ma'qul kelgan mashinani tanlab bir kun ichida rasmiylashtirib ketish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Atiga ikkita pasport evaziga qilib beramiz. Ikkita filiallaringiz bor, shuni aytib o'ting. Bizani O'zbekiston bo'yicha 7 ta viloyatda filiallarimiz bor. 8-inchisi Xudo xolasa Buxoroda ochilyapti. Birma-bir aytib o'taman, Toshkentda bor, Samarqandda bor, Andijonda bor, Namanganda, Navoiyda, Qarshida bizani filiallarimiz bor, Surxondaryoda filialimiz bor. Xudo xolasa 8-inchisi Buxoroda ochilyapti. Buxoroda ham ochildi. Da, uni tayyorgarligini qilyapmiz. Hozir Buxorodan ham ochib olamiz. Endi birma-bir bitta mashinalarni tanishtirishga boshlasak, Menimcha qarang Ahmadjon, bularni ko'pchilik aytadi-da, nima uchun narx qimmat deydi? Agar kraskasi toza, sasenasi zo'r bo'lgani uchun qimmatda. Aka, bu mashinalarni men bozorga chiqib yurgan bizani kuzatayotganlarni hammasi biladi. Bu mashinalar chisti bozor narxida sotiladi aka bizada. Misol uchun mana bizada konkurensiya juda katta. Mana u tomonimiz mashina, bu tomonimiz mashina. Bemalol bizaga kelayotgan mijozlarimiz mana shu yildagi mashinalarni, mana shunaqa sasiyandagi mashinalarni men birma-bir narxlari bilan tanishtirib o'tamanku, u tomonni, u tomonni bemalol ko'rishlari mumkin. 8 ming dollardan kamiga yo'q bunaqa mashinalar. Shunday. Bizani bu tomonlarda-da, bizaniki birinchidan eng qulay tomoni sumda, ikkinchidan bularni agar sizlar biz so'mda aytib o'tib ketamiz hozir, bizani kuzatayotganlar e'tiborli bo'linglar. Buni kursga urib dollarga chiqarsangiz 7,5 ming ham bormaydi bu mashinalarimizni narxi. Hammasi 7,5 ming atrofida. 12 ta bo'layotgan beryapsiz. 12 ta bo'layotgan chiqarib beramiz. Chiroyli qilib chiqarib beramiz. Nexia 2 ga aka talab juda katta. Buni hamma biladi. Shu uchun Nexia 2 ni terib tashlaganmiz aka. Mana Nexia 2 larni bir qator Nexia 2 keyin Spark ham talab juda katta. Boshlanish to'lovi ham arzon chiqadi Nexia 2 ga. Oylik to'lovi ham arzon chiqadi. Oylik to'lovi ham, boshlanish to'lovi ham juda yaxshi va qulay chiqadi. Sparklarga ham talab juda katta, Matizlarga ham juda katta talab bor.
Bunu hemen biliyordu, biz hani küçük dediklerle. Çünkü biz hani aslanı, o neksi ikili antirip taşıp, sparklarını matiz antirip taşıken bize. Harak, Ahmetciğim, bir tane sorum var. Kürtçülük, mesela başı neksi ikili de, şu neksi ikili 30 faiz kısa başlanıştırıyor. Bir yıllık faizi kaçça mı nerede şu? Tahminen ucuz işleyiz ki şunu. Bir yıllık faizimiz tahminenmez. Ana kayıtaman birdenige 30 faiz dolu okuyandı kısabıge 30 faizden yıllık aylanmaz çıkardı. 30 faizden? Ha. Faşta bir kılıp kaldı da. Bir kıl. Bir lamçı kekara gendi. Bir kıl. Bir kıl bu kogan. Ondan taşkarı yana bize de en yakıştan bana boya etkendik penyasız buladı. Kançadır müddet oylik durudu keçikiş buladı ki o lüko adam da buladı da. O aytimu meyeddem sonra kuyu bu kaladı, yakışık günü bu kaladı. Oylik işime Şuna kadar vaziyetle bu program yapıp bize de üstüge peynir tuğup taşıyıp bana 3 milyondan çıkan oylik tuğla olma sorun için 3 milyon, 100 milyon, 300 milyon, 200 milyon kadar tuğup taşıyıp buna kadar nasıl yok. Birden 30 faiz tuğla okuyandı kısabıge. Endi bir mabir neksi ikinan narkıge otadıken bulsak yıllık 2014 klasikası top tozdan boşlanı. Holatı ağlı derecede. Burubiş motor, metanları bor, hemen narsası bor, polik çikol hemen narsası bor. Eke bu maaştan o genden keyin, umman bu maaştaki harcat kılış gerekmez. Hayır maaşın, çikol, polik, metanın bor. Fitte zahat kılıp çıkıp yeterli bül. Tan narkı 94 milyon olsun, 20 faizden çıkarıp yeramız. En kem, 30 faiz dolu okusayla uzlarına yakışı buladı. 18 milyona çıkardı ha? 19 milyon 200 milyon bulan çıkarıp yeramız bu maaşlarını. 28 milyon 600 milyon bulanım çıkarıp yeterli bulan. Ondan hem kubrak dolasayla ondan hem yakışı. Anca kubrak dolasayla o elektrolları şunca kişkine çıkardı. Şimdi bu nasıl başlık? Bu nasıl yani bu düşün bulan bir kıl, yıl 2015 bu yan bir beş motor. Mokir asfalt kolatı zor bu propanda. Ha bu propanda bu. Bu propanda. Gaz balonları bu, kolatı cüda zor. Balonlar yangi iken ha? Balonları hem yap yangi iken. Balonlar yangi iken. Haracat kılış gerekmez maşınaki. Bu maşınlar fakat zahat kılıp çıkıp içi kere tamam. Hayır da. Hayır. Haracat kılıp etmeyiz. Gaz koyan demeyiz. Ha bu maşınlarımızdaki, bu maşınlarımızdan hem tanıdık 94 milyon olsun. İki kelesi bir kıl. 19 milyon 200 milyon tolu okusalardan buladı. Ya 30 faiz tolu okulamandı. 28 milyon 600 milyon tolu okulışlar gerek buladı. 28 milyon 600 milyon ge. Çıralı kılıp çıkarıp yiyemiz, peynirsinde ses havada bula. Bunun için? Bu neyse ikimiz, eke 90 milyon som idi. Bu neyse ikimiz de yıl 2013, bize de 10 yıllık maaşını eğer bilseyiz. Bu ütken yılda koyan astatke, şunu kısabıge 1 milyon som, bunu çigirmege koyan bize, skitkege koyan bize, 89 milyon som geçişini vergen bize, neyse iki legendar nesi bu ligin. Çünkü bu neyse ikimizde, lüks kentsaner, Brolt'u, mitanları var, umma haracatı yok, salonları, Mercedes çıkol. Ha, birisiz çek ola. Ha, hamma narsası a'lo darajada balonları yangi moshdagi umma harajat qilmaydilar. Kraska tozza. Kraska tozza. Tozza. Moshdaning holati a'lo darajada. Bu moshnachamiz legendar na aka. Lüks kondisioner hamma narsası bu. Ha, lüks kondisioner. Lüks kondisioner 1.6 motor, 1.5 emas bularga o'xshagan. 1.6 motor metallargacha bor. Moshdaning holati zo'r. Tan narxi 89 million so'm. 20% 30% bemalol chiqarib beramiz. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu Nexa 2-mizchi? Bu Nexa 2-mizni tan narxi 94 million so'm. Buni ham chiroyli qilib chiqarib beramiz. Bu ham 1.6. Buni ham metallari bor. Buni ham lüks kondisioner yil 2014. Ha, yil 2014. 14. Xuddi mana shuni 14 ti lüks kondisioner metallari ham bor, balonlari ham yangi holati zo'r. Çikol polik hemen narsası bu. Çikol polik hemen narsası bu. Hemen narsası bu. Tanirovkaları geçe bu. Tanirovkaları geçe bu. Maaşlarının kolatı zor. Bu maaşlarımızdan hem tanıdık 94 milyon olsun. Yıllık 2014. 20-30 faiz dolu olan çıkarıp veriyoruz bu maaşları. İlk hem 20 faiz mi çıkarıp veriyoruz? Şunday. Bu için? Bu maaşlarımıza gavutta digen bu sek. Bu maaşlarımızdan tanıdık 92 milyon olsun. Bu hem yıllık 2014. 1.6 metanları bu. Fakat kentsaneri yok. Ha kentsaneri yok. Lüks kentsaneri yok. Kolatı cüda zor. Ağla derecede klasikaları top tozu. Bilmelol. Biz ana uzumuzda spesyalistimiz var, bunu hemen biladı, bize gekileydi gelirler, bize maaşından tekşirip olamız. Eğer bize ge işe olmayan digen mücazlarımız bulsa, bin balon uzları bile usta olup gelip, maaşlarını joyda tekşirip olatlar. Makul kıymasa boş kasını, uyan makul kıymasa boş kasını. Ularan makul kıymasa eğer, bin balon uzları maaşlarına top girişler yan mümkün. Ha, bazarda uzları top gitsin, kırdıkı biraz ha. Ha, uzları 2014 yılında yukarı bugün maaşlarına top girdiler, eğer maaşlarına makul kıymasa. Bir malı resmileştirip bir uğramız. Üstlerde bir sümpül işleş degen narsalar yok. 80 milyon sümge yok giysiler, 80 milyon sümge sotu olamız. Mücaz gelip 80 milyon sümge sotamız. Üstüde pul koyu şuna narsalarımız yok. Abi legendarını Nexa 2'nin kursetek, hop bak bana. Ege bu Nexa 2'miz 2015 lüks kantaner bir oldu. 90 milyon sümge tan narkı. Kolatı ağla derecede. Kamçılığı umman yok, mitenleri bu. Kraske tozza. Kraske top tozza. Balonlar yangi ekan. Balonlar ham yap yangi ekan mana. Kamchiligi umuman yo'q. Tan narxi 90 million so'm. Chixol poliklari bor-a? Ha. Chixol polik hamma narsasi bor. 90 million narxi. Tan narxi 90 million so'm, aka. Bizada shunaqa narsa, bizada bitta narsa bor-da. Masalan, mashinani yil 2015 tan narxi 90 million so'm.
Lekin o maoshlarimizlar 2014 dan narx 94 million so'm da. Mijozlarda shunaqa savol tug'ilishi mumkin. Nima sababdan bu maoshlar 90 million so'm? Bu maoshlarning kraskasi bormi yo nima kamchiligi bormi deb odamning xayoliga kelishi mumkin-da. Bizada bu biz sotib olgan narximizda sotamiz-da, bizga bu arzonga tushgan, o'shaning uchun biz 90 millionga sotyapmiz. Buni olib kecha yakshanba kuni ham ko'rdim. 8 ming deb turibdi, narx bo'lsa sotaman deb. Ha, bizga endi biz buni sotib olayotgan paytimiz o'zi 90 millionga qarab tushgan-ku, biz buni 90 million so'mga sotyapmiz. Shunday. Agar bizga bu ularga o'xshagan sal misol 93-94 ga tushgan bo'lsa, biz ham 93-94 ga sotamiz. Bizga yillik hech narsa ahamiyati yo'q. Bizga faqat mana bu summasiga qarab summasini qo'yamiz, tamam. Bizdan uni ustiga qo'yish kerak narsa yo'q. Tushunasizmi? Misol, kimdir anavni 94 million sotadi, yili 15 kun bo'lib, buni 95 million deb aytadi-da. Bizda unaqa narsa yo'q. Bemalol chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Bizani bizlar bilan ishlaydiganlar buni hammasi biladi. Bizani qanaqa ishlashimizni ham hamma narsasini biladi. Bu ham 20% bilan chiqadi. 20%, 30% bilan chiqarib beramiz. 30% bilan chiqarsalar pensiya nasiya savdo aksiyasi ishtirokchisiga ham aylanadilar. Bemalol loboy mashinamizni qilib beramiz 30%. Mana Nexus 3 ta aytib o'tayman. Bu Nexus 3 imiz qolib ketdi. Aytgancha 2016 yilda ishlab chiqarilgan Nexus 3 yurgani 100 ming bir kurikdan sal o'tganda holati a'lo darajada. Bu mashinaning propa 4-chi pakanlari bor. Holati juda zo'r. 107 million so'm atiga 107 million so'mga Nexus 3 ni chiqarib beramiz. 107 million so'm tan narxi bu mashinamizga faqat lekin 30% to'lov qiladi. Ha, 30% boshlanadi. Chunki bu boya aytgandek 100 milliondan yuqori bo'lganini hisobiga 30% birdaniga to'lov qilib rasmiylashtirib olib ketish imkoniyatiga ega bo'ladilar bu mashinamizga. Yangi Damazdan arzon ekanda. 107 million. 107 million so'm chotki narxda qilib beramiz. Yili 16. Kamchiligi yo'q, kraskasi top-toza. Endi bunisi Nexus 3 imizga o'tadigan bo'lsak, bu Nexus 3 imiz aka avtomat karobka yili 2018. Kamchiligi umuman yo'q. Mashina chisti benzinda yurgan yurakchasi top-tozada bu mashinalar. Balonlari ham yangi ekan. Balonlari ham yangi. O'zini diskachalari bilan, taka diskachalari bilan. Ha, o'zini Renault diskalari bilan kelgan. Mana bu mashinamiz Toshkentning mashinasi. Toshkentdan biz bu mashinani Pergon qilib kelganmiz. Mashina faqat benzinda yurgan, akkuratni haydalgan, umuman kamchiliklari yo'q. Tan narxi 130 million so'm. Yili 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Avtomat karobka elegant plus 4-chi pozitsiya. Mashinaning holatiga gapsiz bo'lishi mumkin emas. 39 million 400 ming so'm evaziga chiqarib beraman shu mashinani. Chiroyli qilib rasmiylashtirib olib ketadilar. Qolganini bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati bilan. Boya aytganimdek 30% to'laganlarning hisobiga pensiya nasiya savdo aksiyasi ishtirokchisiga aylanadilar. Qoladi. Ha. Endi aka bizga juda ko'p savol keladi. 10%lik tugadimi? 10%lik davom etmayaptimi degan savollar ko'p keladi. 8 millionga olib deyapsan. O'sha savollarga aka javob berishga harakat qilaman qo'ldan kelgancha. Kamchiliklar bo'lsa hammadan uzr so'rab o'taman. Menimcha, mana shu bo'lsa kerak. 8 millionga aka bu 8 million so'm desangiz adashasiz. Bu mashinani bizda 7 million 900 ming so'm evaziga chiqarib beramiz mana shu mashinani. 7 million 900 ming. 7 million 900 ming so'm, 8 million so'm o'zlari bilan pulov kiysalar, 100 ming so'm sizlarcha ham olib ketadilar. Ha, 100 ming so'm abitya. Abitya ham o'zlari olib ketadilar. Mashinani holati a'lo 2017-yilda ishlab chiqarilgan, mashina pachka aka bor yo'g'i yurgan bo'lsa 70 ming yurgan, yomon akkuratni haydalganda mashina 70 ming yurgan. 70 ming yurgan holati mashinani aka oynalarini qarang, balonlari, balonlarini qarang, ichlari, holatlari a'lo darajada. Mashina 4-chi pakanlini propan tabletka ham qo'yilgan, bagajda joy ham bor da mashina. Ha, bagajda joy. Ha. Buni narxi nech pul? Tan narxi 75 million so'm. 75 million. Yili 2017. 2017. Yili baland ekanda. Yangida, yangi mashina zo'r ekan. Endi aka bizadan videomizni yo oxirigacha ko'rmaydilar yo sal tushunmayroq qoladilar. O'sha payt telefon qiladilar-da, sizlar 10% bilan Nexus 2 berayotgan ekansizlar, Spark berayotgansizlar, deb telefon qilishadi-da. Men o'shalar uchun yana bir marta aytib o'taman. 80 million so'mgacha bo'lgan mashinani biz 10% bilan chiqarib beramiz. 80 milliondan yuqori bo'lsa-chi? 80 milliondan yuqori bo'lsa, eng kami 20%, 100 milliongacha bo'lsa. 100 milliongacha 20%. Ha, 20 milliondan baland bo'lsa-chi? 30%. 30%. Lekin shunaqa mijozlarimiz uchun bitta Sparkimiz ham bor hozir. 10% bilan chiqadigan. Bormi? Ha, tan narxi 80 million so'm. 80 million. Yili 15, holati a'lo. Mashina zo'r holatda. Nech pulga chiqaradi? Mashina benzinda 8 million 400 ming so'm bilan mana Spark chiqarib beramiz. Chiqarib berasiz. Mana aytibman. Gap-gap, ha? Gap-gap. Bo'ldi, Spark chiqarib berasiz. Shuni chiqarib beramiz mijozlarimiz uchun tan narxi 80 million so'm bo'lgani uchun. Buni balonlar yangi ekan, Ahmadjon. Balonlari yangi mashinani faqat benzindada, mashina. Trapani yo'q, metani yo'q, mashina benzinda, holati yaxshi. 80 million so'mga Spark so'ragan mijozlarimiz uchun, azizlarimiz uchun bemalol kelasizlar. Mana nomerlarim bilan eslab qolinglar.
nomerlarida mana shu mashinani 8 million 400 ming so'm evaziga chiroyli qilib rasmlashtirib beramiz. Keyin qarang, necha yilgacha chiqarib beryapti? 1 yildan 5 yilgacha chiqarib beramiz. 5 yilgacha chiqarib beramiz. 5 yilgacha chiqarib berasiz. Xohlasalar 1 yilga olsalar, xohlasalar 5 yilga olsalar, xohlasalar 3 yilga olsalar, u tanlov o'zlaridan. Xohlasalar olma oyiga olsalar, 30 oyiga olsalar qilib beramiz. Farqi yo'q. Ha, shunday. Gazni bosamiz. Qarang, bu sparkni metik. Aka, bu sparkimizga keladigan bo'lsak, bu sparkimizning holati seriozni holatda akajon. Buni 4-chi pakalini gazlari bor, propan. Mashinani kamchiligi umuman yo'q, xarajati umuman yo'q. Diskalari bor. Ha, 2017 yilda ishlab chiqarilgan balonlari yangi. Aka, bunga ham mes chiqol qilingan. Ishlari, mana ishlari kojinni mes chiqol. Hamma narsasi bor. Umuman kamchiligi yo'q. Mashinani faqat minib ketish kerak. Pultlari bor, Magicar, hamma narsasi bor aka. Video registrator mana uni. Video registratorlarigacha bor. Video registratorlarigacha bor. Hamma narsasi bor. Mashinani kamchiligi umuman yo'q. Xal poliklari, kojinni mana. Bu mashinamizning narxi 2017 yilda ishlab chiqarilgan, atigi 90 ming yurgan bu mashinamiz, tan narxi 103 million so'm. 103 million so'm. 103 million so'm. Bu mashinamizga eng kami 30% to'lov qiladilar. Ha, 30% to'lov qiladi. Ha. 100 milliondan baland bo'lgan. 100 milliondan baland bo'lganligi uchun 30% to'lov qiladilar. Peynasiz narsa savdo aksiyasi ishtirokchisiga aylanadilar. Xohlasalar 1 yilga, xohlasalar 5 yilga ham beraveramiz. Farqi yo'q. Bu sparkchi? Bu sparkimizga o'tadigan bo'lsak, tan narxi 94 million so'm. Yili 2015 yilda ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada. Kamchiliklari yo'q, 4-chi pakalini propanlari bor, tabletka bagajda katta joyi ham bor. Bemalol bagajga mana bozorga borib bozorlik qilib bemalol. Chexol poliklarini tayyorlaydi. Chexol balonlar mana hamma narsasi bor. Aka, kobl diska balon qo'yilgan mashinaga. Ha, kobl tik qo'yilgan. Kobl tik qo'yilgan, holati zo'r. Bu hozir legenda bo'lib ketgan-ku, hamma sparkga kobl qo'yibdi-ku. Bu ham mana shu seriyozmi? Bunisichi? Buni sparkimizga o'tadigan bo'lsak, qarang. Bu sparkimiz 2015 tan narxi 94 million. Bu sparkimiz 2016 tan narxi 92 million. 92 million. Ha. Chunki bu sparkimizni biz arzonroq olganmiz, o'shaning uchun arzonga qo'ygan. Boya aytganimdek, 92 million so'm, yil 2016, kamchiligi umuman yo'q. Mashinaning metanlari ham bor. Ha, metan gaz balonlari. Metan gaz balonlari ham bor, video registratorlarigacha bor, hamma narsasi bor. Balonlari ham yangi ekan. Da, yangi, kamchiligi umuman yo'q mana. Ko'rishinglar mumkin, bemalol. Chexol poliklari bor, hamma narsa, xarajat yo'q, azob. Xarajat yo'q. Tayyor metanlari bor ekan. Hamma narsa. Hech pul bilan chiqadi bu. Bu mashinani aka 18 million 8 ming so'm evaziga chiqarib beraman, 20% bilan. 20% bilan. Ha. Chiroyli qilib rasmiylashtirib beraman. Olib ketadilar, bir kun ichida minib ketadilar, uni kamchiliklari yo'q, ana oylik 30% to'lov qilsa, oylik to'lov ham arzon chiqadi. Ham oylik to'lov arzon bo'ladi, ham qanchadir muddat peynasiz bo'ladi. Peyna o'tirmaydi. Endi mana yana 8 millionlik mavzizlardan boshlaydik. Yana 8 million deyapsiz-ku aka, siz yana adashyapsiz-da, bu 8 million bilan keladilar-ku, yana pulga qaytib ketadilar-da. Bu zdachilik bo'ladi bu. Bu mashinamizning ham tan narxi 75 million so'm. Ha, 75 million. Aka, mashinaning holatini aytib bera olmayman sizga. Hech narsa deb o'tirmayman. Bitta videoda shuni ko'rsatib o'tasizlar. Buni qarang. Chiqadi bu. Bu mashinani 7 million 9 ming so'm evaziga chiqarib beramiz. Tarpeda, marpeda hamma narsalari a'lo darajada. Spidometrlarning ichlari bilan chiroyli qilingan. Mashinaga va deflektor, perflektor, olti tarafdan narsa qo'yilgan. Ollak tomonlaridan ham ko'rsatsalar, salon, chiqol, polik hamma narsasi bor. Mashina benzinda. Benzinda, mashina. Ha, mashina benzinda. Holati zo'r, azobulachil, mana balonlari yangi. Mashina kamchiligi yo'q. Mashin. Ha, bu Matizimizchi? Bu Matizimizda 72 million so'm tan narxi. Ha. Qarang, bu 15 75 million so'm. 75 bu 72 million so'm 17 yil. 17. O'sha boya aytganimdekda, bizda unaqa narsalar yo'q-da. O'shani hisobiga holati zo'r. Bu mashinani biz 7 million 600 ming so'm evaziga chiroyli qilib chiqarib beramiz, inkam 10% bilan. Lekin 30% to'lasalar, peynasiz narsa savdo aksiyasi ishtirokchisiga aylanadi. Ular ham kraskas toza. Kraskas toza. Balonlari az obunachilar ko'rsatingmi, aka olib keling. Balonlar mana tishlari bilan turdi mana. Yap yangi balonlar mana. Holati juda zo'r. Chexol poliklari bor. Hayır mashin. Hozircha aka, bizada mashinalar mana shular. Mana shular hozircha. Bu mashinalarimizni aka, hammasini mana shu narxlarda aytgan narxlarimizda qilib beramiz. Bemalol bizni kuzatayotganlar hamma-hammasi buni biladi. Ha, shunday. Videolarni qilishimizdan maqsad sizlar uyda o'tirgan holatlaringizda o'zlaringizga kerak bo'lgan savollaringizga javob olishingiz. Biz bizga xohlaymiz. O'shani hisobiga biz qilamiz. Bizani qilgan mehnatimizni qadrlaysizlardan umiddamiz. Bekjon akamning kanalimizga, Bekjon akamning kanaliga obuna bo'lganlar, Bekjon akamga like bosishni unutmanglar. Bizani kanalimizga, ya'ni meni Ahmadjon Muhammedov kanaliga obuna bo'lganlar, like bosishni unutmanglar.
videonun promotorlarini qancha ko'p yorib bize shuncha ko'p sizlar uchun video qilishga harakat qilamiz. Mana shunda kredit olamadigan insonlarga podelishsa, tarqatsalaringiz ham bo'ladi. Kanalimizdan uzoqlashmaysiz degan umiddamiz. Mana hamma mashinalarimiz bor. Xolasiz bozordan o'zlaringiz topib kelsalaringiz ham Ahmadjon kredit qilib beradi. Endi boshqa viloyatdan bo'lsalaringiz ham mana boshqa viloyatlardan olarimiz bor, videolarimiz bor. Boshqa viloyatdan borib bemalol olishlari mumkin. Yo, endi faqat Samarqandga kelib olaman desangiz, Samarqandda o'zidan ham qilib beraveramiz. Uni farqi yo'q. Faqat 10% bilan olmoqchi bo'lsalar Samarqand filiali Samarqand bilan Jizzaxga beradi. Har doimgidek telefon nomerlar ekran pastiga yozib o'tamiz. Bemalol telefon qilasiz umiddamiz. Telegram bor. Telegram kanallarimiz bor, YouTube kanallarimiz bor. Qanaqa savollar bo'lsa bemalol chiqaverasizlar. 9 dan 6 gacha ish vaqtimiz. Bemalol qo'ldan kelgancha sizlarga savollaringizga javob berishga harakat qilib ketaveramiz. Mana azobalarchilik qo'ldan kelgancha videorolik tayyorlaydigan umiddamiz. Ozgina bir kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, mingbor uzr so'rab qolamiz. Nasib qilsa biz yana bir uzoq 3 kun 4 kundan keyin video qilamiz, xudo xolasa qilamiz. Landmark kompaniyasi sizlarga xizmat ko'rsatishdan charchamaydi.